Ohangaronda men, xullas meni qizilda o'tding deyaptilar meni, kamandir, men yashil chiroqda o'tib keldim. Qizil chiroqda o'tganim yo'q. Anhor oshxonasini oldida men mana. Boshida protokol tuza boshlagan GAI xodimi o'zini juda ham yaxshi tutadi va haydovchiga to'g'ri tanbeh beradi. Bulaga yo'l qatnov qismida sizlarga aloqa bo'lsa, foydalanayotganingiz. Yana men buni bayonnoma rasmiylashtirib bering. Lekin GAI xodimining yonidagi sherigiga negadir bu holat yoqmaydi. Haydovchini videoga olayotganini ko'rib, go'yoki masxarabozga o'xshab qiliqlar qila boshlaydi. Men uyalidan foydalangan. Yo'q aka. Zaryad to'laman. Sizlar juda uzoq olishamiz aka. Ana bu pulni model zo'r ekanlik. Oy pulni. Aka, bunday olib qo'ying meni. Aka, erma. Oy pulni. Yaxshi ekanlik. Aka, xolisi bunday ish berib, aka. Oy pulni dahshat deganing bor. Bo'ldi, olinyapti o'z aka. Siz oxirga shotni olasiz aka. Bir soatda shotni yonimizda bo'lasiz aka. Tushundingizmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Bu o'zi GAI xodimimi? Yoki sirkdagi masxarabozmi? Nega u haydovchiga bunday qiliqlar qilyapti? To'g'risini aytsam, men bu videoga hech narsa deya olmayman. Bunga biror bir so'z topa olmayman. Shunchaki bunday xodimlar ichki ishlar tizimida hali-haligacha xizmat qilayotgani achinarli holat. Bu pulni model zo'r ekanlik. Oy pulni. Aka, bunday olib qo'ying meni. Aka, erma. Oy pulni. Yaxshi ekanlik. Erma. Xolisi bunday ish berib, aka. Oy pulni dahshat deganing bor. Keling, qonunlarga yuzlanamiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi davlat boshqaruvi organlari qatoriga kiradi. GAI xodimi esa xizmat vaqtida oddiy fuqaro emas, ichki ishlar organi xodimlari hisoblanadi va shunday ataladi. Davlat hokimiyati va boshqaruvi organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risida O'zbekiston Respublikasining qonunida davlat hokimiyati va boshqaruvi organlarining faoliyati oshkora va shaffof bo'lib, ular to'g'risidagi axborotni izlash olish va tarqatish erkin ekanligi. Davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining faoliyati to'g'risidagi axborot deb qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar, shuningdek, ularning ijro etilishining borishi to'g'risidagi ma'lumotlar tushuniladi. Davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining faoliyati to'g'risidagi axborotdan foydalanish, agar mazkur axborot qonunda belgilangan tartibda davlat sirlari yoki qonun bilan qo'riqlanadigan boshqa bir sirni tashkil etuvchi ma'lumotlar jumlasiga kiritilgan bo'lsa, cheklab qo'yilishi. Axborotdan foydalanuvchi davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining faoliyati to'g'risidagi ishonchli axborotni olish va tarqatish huquqiga ega ekanligi aytib o'tilgan. Shunday ekan, GAI xodimining xizmat faoliyati haqidagi video tasvir bu davlat hokimiyati va boshqaruv organlarida xodimlar tomonidan qonun hujjatlarining ijro etilishining borish to'g'risidagi ma'lumot deb hisoblanadi. Bu esa hech qanday davlat siriga ham qonun bilan qo'riqlanadigan boshqa bir sirni tashkil etuvchi ma'lumotlar jumlasiga ham kirmaydi. Demak, yo'l harakati qatnashchisi tomonidan tasvirga tushirilgan video tasvir bemalol xohlagan joyga tarqatilishi va ijtimoiy tarmoqlarga ham joylashtirilishi mumkin. Bunga qonunlarimizda hech qanaqa taqiq yo'q. Shu o'rinda videodagi GAI xodimlariga murojaatim. Sizni video tasvirga olayotgan shaxsni o'zingizga dushmandek ko'rmasdan o'z ustingizda ishlang. O'z ustida ishlash, qonun hujjatlarini takrorlab, xizmat intizomiga itoat qilish bu sizning majburiyatingiz hisoblanadi. Haydovchini to'xtatganingizda barcha harakatlaringiz qonuniy va intizomga asosan bo'lsinchi. Qani kim sizni yomon deb videoyingizni ijtimoiy tarmoqlarga chiqarar ekan? Xulosa o'zingizdan. Video